Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Barakot o'z YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan navbatdagi obzorda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Peyzajga e'tibor berasizlar, juda chiroyli joyda biz. Ertosh soydan uzoq bo'lmagan Arshan buloqda ko'lda biz hozir sizlarga ajoyib chiroyli mashinani obzorini chiqarib beraman. 2021-yil, ya 20-yil adashmasam taqdim qilingan Trailblazerni ushbu 2023-yilda sotib olish mumkinmi yoki de sotib olishga nimalari undaydi degan mavzuda videorolik qilib sizlarga taqdim qilib boramiz. Qisqa valonda hali bir sifatgan effektlarsiz boshqalarsiz avtomobilni texnik holatlari haqida obzor bo'ladi. Hop, obzorda pultdan boshlaymiz, ich chiqmay qoldi. Pultdan boshlaymiz do'stlar, o'sha Basinsiz gaz yoz emasangizlar, o'z hovlingizga shunday basinlarni qo'ymoqchi bo'lsangiz, biz uyingizgacha yetkazib beramiz. Basin buyurtma berish uchun ekranlardagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Cobalt'da yangicha chiqayotgan pultni ko'p Chevrolet avtomobillarida pultni borlarida chiqadigan pult ochadi, yopadi, zavod qiladi. Odatda qolgan avtomobillarda orqasini ochardi, bunda faqat zavod qilish uchun ishlaydi. Hop, avtomobilni old kapotini ochi, operator aka, keyin o'shandan boshlab saloniga kiramiz. Yana bitta narsaga ma'zur tutasizlar, do'stlar, to'g'risini aytaman men. Oldini qatta ochdingmi? Tomondek. Mashinani kirligiga ma'zur tutasizlar, nimaki o'sha video davomida ko'rasizlar. Juda ham bir ajoyib joylardan o'tib kelgan bu avtomobil. Haqiqiy yo'l tanlamas Trailblazer degan mashina mashhur bo'ladi. 3-6 avion motori bor mashinani. Nima shekilib berganmiz. Atmosferni va obrazni 6 poshinli motori bor, lekin turbobalon tortadi. Haqiqatan dostoyli mashina ekan. Men qoyil qoldim. Sizlar ham obzor davomida ko'rasizlar. O'sha suvlardan boshqa joylardan o'tayotganlarni kadrlarga qo'shib ketaman. Hop, undan tashqari avtomobil 0 dan 100 gacha 9.1 sekund vaqt sarflaydi. 277 ta ot kuchi mana shu kapotni ostida 277 ta ot yashiringan desam bo'ladi. 3.5 Newton metr quvvatga ega, ya'ni krutyashim moment deb beradi. Ochil, yopilish juda ham ko'rdinglar. Lekin avtomobilni eng qiziqtiradigan joy, to'g'risi lokatsiyamizdagi akalar qoldirayotgan narsalarga e'tibor qilmaysizlar. Ochig'ini aytsam, shaharda ko'rayotganda u mashinani metta zazor mangacha xunuk tuyulardi. Nimaki zavoddan xo'p shuna 18-li diska bilan chiqayotgan avtomobil, aytaylik, Nexia'ga kamida 15 qo'yamiz yoki Spark'ga ham 15-17 gacha qo'yib yuborishadi. Nimaga endi bunga 18-ga 22 qo'yishmaydi degan fikr meni qiynardi. Nimaki bu haqiqiy tog'da mashinasi ekan, 22 qo'ysa shuna joylarda tepib olish ehtimoli bor ekan. Xo'p, operator aka, daraq kelsiz. Bu clearance'da men aytayotgan narsani hamma ko'rib qoladi. Mana ko'ringlar, juda katta 18li diski, quyma disk, zavoddan o'zi shunday bo'lib chiqadi. Balonlar ham zavod balon. Zavod deganda zavod razmerdagi balon. Yana orqasini ko'rsataylik. Orqasida clearance juda baland. Ochig'ini aytaman, men sizlarga millimetrlarda keltirib berolmayotganimga avtomobilni olib minganimizdan keyin buni obzor qilish rejasi paydo bo'ldi. Shuning uchun sizlarga sifrlarda men to'liq ma'lumot berolmayotgan bo'lishim mumkin. Kirligiga ahamiyat qilmaymiz. Yana bir bor orqasi juda bir xunuk ahvolda. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, bagajligimiz. Bagajni juda katta. Mana. Bagajni birinchini o'zida 205 litr bagaj bo'ladi. Agarda o'rindiqda yotkizmasak, o'rindiqda yotkizganimizdan keyin 780 litr bo'ladi. O'rtadagi o'rindiqlarda yotkizadigan bo'lsak, 1000 litrdan oshiq bagaj paydo bo'ladi ushbu universal kuzovli Trailblazer avtomobilimizda. Endi salonga chiqsak, salondan bir qator anaqasini ko'rsatamiz. Nariyoqdan chiqib ko'ryapti operator aka? Bo'ldi. Xo'p, mashinani saloni eng qizig'i menga yoqadigan joyi, mana shu eshikni bitta ochganda ayni pastga tushib berishi juda meni qoyil qoldiradi. Xo'p, salonga o'tiramiz. Ochig'i shabada bo'layotgan bo'lishi mumkin. Ha, unlash bo'lar. Unlashmasiz ham bo'laverardi. Ha, ashdan olavering. Bo'ldi, zo'r bo'ladi. Xo'p, 8 dyumli displey berilgan. Bu Apple CarPlay va Android ulasa bo'ladigan funksiyaga ega. Bundan tashqari climate kontrolimiz bor. Dvux zonli treti zona metdan yonadi. Xo'p, markaziy konsol tushuntirdim. 6 bosqichli transmissiya, avtomat, diptronik bilan birga. Bu tomonda mana bu yerda shaybacha berishgan bizga.
Shaharda yurganinglarda ikkita bani old tortadi, i old orqa tortadi, i panijin, ya'ni pastga tushish funksiyasi bilan birga avtomobil. Cruise control bor. Cruise controlni ko'rib turibsizlar, endi mashinani kaliti cho'ntagimda edi. Bir yoqib, tablolarini ko'rsataman sizlarga. Endi operatorga chiqsiz, mana shu tabloni bir olasiz. Tablo shu kaponniki bilan bir xil. Ranglar foydalanilgan desam menimcha to'g'ri bo'ladi. 99 000 dan oshiq yuribdi biz ko'rib turgan avtomobil. Hop 200 km soat tezlikgacha ko'rsatadigan anaqasi bor. Hop mashinada boshqa aytib o'tadigan menimcha anaqa yo'q. Holatlar yo'q. Baholi qudrat sizlarga aytib o'tish uchun obzorni oldim. Ko'rasizlar, 2023-yili sotib olishga arziydi. Mana misol uchun o'sha Niva nechinchi yilda chiqqan? Kommentariyada yozib qoldiringlar misol uchun. Birinchi Niva'ni avtomobil nechinchi yili taqdim qilingan? Ha, mana misol uchun buni 2020-yil taqdim qilingan. Nivalar ko'rsatmayman operator aka. Mana biz kelgan joyiga faqat Niva keladi. Endi faqat bas misol uchun eng yani arzon bo'lgan avtomobillardan ochig'ini aytaman, Niva kelishi mumkin. Undan tashqari turu balon tortadigan crossoverlar, ya'ni ularning narxlari qimmat. Bu ham endi hozirgi O'zbekiston bozorida agar kraskaliroq bo'ladigan bo'lsa, sal narxi qimmatroq bo'lishi mumkin. Misol uchun 21 000, 22 000 dir yoki de yaqin o'tada sotib olgan bo'lsalar ham kommentariyada yozib qoldiringlar, kim nechi pulga sotib oldi. Ochig'ini aytaman, men avtomobil bozoridan ushbu avtomobilni men hech qachon arzonini chiqarmaganman. Avtosalondan, boshqa joydan arzon bo'lgan bo'lishi mumkin. U ham narxiga asoslangan arzon bo'lgan. Hozir endi baholi qudrat ot kuchi boshqalari haqida ma'lumot berishga harakat qildim. Keyingi obzorda sizlar qanday avtomobilni ko'rishni xohlaysizlar? Ya'ni xuddi o'sha rubrikada, ya'ni misol uchun 2023-yili sotib olish mumkin bo'lgan avtomobil. Misol uchun Nexia 1 stoitmi sotib olish uchun yoki Nexia 2 yoki misol uchun 06, 07 lar sotib olishga arziydimi 2023-yilda? Agar sizlarga ushbu rubrika yoqadigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Baholi qudrat har bittasini bitta-bitta qilib sizlarga chiroylilardan chiqaraman. Misol uchun gaz 24 lar bor, 21 lar bor. Shularni ham obzorini sizlarga olib ko'rsatishga harakat qilaman. Sizlar bilan tila bo'ldi. Barakot uz kanalidan bo'ldi do'stlar. Hammanglarga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.